To'xta, to'xta, dadam telefon qilyapti. Alo, Ey, dada. Kelyapsanmi? Ha? Kel desangiz boraman. Qayerdasan? Ko'chadaman. Tinchlikmi? Ha, sen xohlagan iPhone telefonni olib qo'ydim senga. Yo'q, ey, dada, rostdan. Kel. Bo'ldi, bo'ldi, dada, hozir boraman. Ha. Bit. Hamma bo'ldi, o'rtoq. Man uyga bormasam bo'lmaydi, dadam telefon qilyaptilar. Ey, iPhone telefon olibdilar menga, aytgan iPhone'imdan. Onam telefon qilyaptilar. Alo, assalomu alaykum, onam. Va alaykum assalom. Kelyapsanmi? Ha, mana ketyapman, onam. Tezroq kel, jonim bolam. Sen yaxshi ko'radigan shirin taomni tayyorlab qo'yganman. Ha, qornim to'q edi, ona. Suzmasdan o'tiribman, bolam. Bo'pti, xo'p, hozir boraman, ona. Nima bo'lyapti, aya? Bo'ldi, bo'ldi, hozir boraman. Jon bolam, saqlama dilda g'am, mehrni narxi yo'q, do'stlarning soni minnatli bo'larkan o'zganing noni. Uf. Onangga kelmaskan maloli bo'zlab. Alo. Qotgach. Alo, aka. Ha, nima deysan? Shundoq xursandchilik ham beliga tepding. E, Bugun uyga keling, iloji bo'lsa. Adam bilan onam bekitib qo'ygan sigaretingizni topib olishdi. Adam.